Hiç kimge amal nikahlab berilmagan. Ben ketsam bir de iş toxtab qoladi degan o'ylaydigan adam xato qiladi. Mana hozir men analiz qilib chiqdim. O'sha kengash qarorida shu Qibray tumanini to'laqonli namuna qilib respublikada birinchi marotaba bo'lyapti. Bu mana tashabbusim emas. Hurmatli yurtboshimiz topshiriqlar bo'lgan. Qachongacha bunaqa bo'ladi? Yer sotsa, boshqa sotsa, amal sotilsa, palonchini odamman ishga chiqmasa, ikki marta ko'rinish berib, qarsak chaldirib, men shunaqa obro'li odamman deb yuraversa, bo'lmaydi. Bu hali islohotlarni birinchi boshlanishi. Men havolaring bor, viloyat prokuraturasining ishchi guruhi birinchi yerdan boshladik. Endi noqonuniy qurilishlarni boshladik. Endi sekin-sekin tizimlarni ichiga kiramiz, hamma tizimni ichiga kiramiz. Sabab juda ko'pchilikda fikr borki, men noto'g'ri ketdim. Palonchini gapini prinsipichi, bu prinsip uchun emas, yana aytaman sizlarga. Bu men kengashda buni masala qilib deputatlardan o'rtaga tashlaganmiz, qo'llab-quvvatlab olganmiz. Ish bo'lish kerak. Zimmasiga mas'uliyatni olgan odam vaziyat o'nglansa, zamonaviy fikrlansa, atrofida komanda yig'ilish kerak. Vaqt o'tishi bilan amaldan zerikib boshlagandan keyin komanda bo'lmaydi, u shayka bo'ladi. Atrofda shayka paydo bo'ladi. Siz o'tiravering, biz o'zimiz tinchitamiz. Siz o'tiravering, men o'zim gaplashaman. Ana ikkita fuqaro keldi qabulingizga, men qaytarib yubordim sizga kirgizmasdan, deb. Fuqaro tumanni rahbarini oldiga kelganda unga kirgizmasdan qaytarib olgan rahbarni birinchi dushman. Buni shuni yozib olinglar. Sizni men najot kutib kelgan odam. Najot kutib kelganda birinchi rahbar bo'lib uni eshitmasangiz, siz ishlarsan xabardor emassiz. Alisher Navoiy bobomizning gapi bor. Shohsan agar ogohsan, ogohsan shohsan dedi. Ishlarsan atrofingiz o'zingizni sizni maqtaydigan, tagingizga qo'pol bo'lsa ham paxta qo'yadigan odamlarni paydo bo'lganligi sizni amaldan zerikkanligingizga signal bo'ladi. Rahbarni inqirozi nimada degan oxirgi savol bor. Rahbarni inqirozi atrofdagi laganbardorlarning gapiga quloq solganda, ikkinchi inqirozi odam ajratganda, uchinchisi bergan topshirig'ini nazoratini so'ramaganda. Mana uchtasi, yana uchtasi bor. Topshiriq bersangiz-u ijrosini so'ramasangiz, siz xodimlaringiz uchun eng qulay rahbarsiz. Xayrimaliklar o'tirib 4-5 yil ishlagandan keyin rahbarni kirib chiqadigan eshigi ham boshqa bo'ladi. Oldidan chiqib ketsangiz, 5-6 fuqaro o'tiribdi, orqadan chiqib keting, xo'jayin deb sizga yo'l ko'rsatib, xalqdan uzib qo'yadigan ham paydo bo'ladi. Qibray tumanida yuqorida aytilgan sessiyada berilgan taklifga asosan 64 nafar bo'lim va tashkilot rahbarlaridan 47 nafari 73% lavozimidan ozod etilib, o'rniga yosh, salohiyatli kadrlar tanlab olinib, lavozimlariga tayinlandi. 17 nafar rahbarlar hokim tavsiyasiga asosan sinov muddati bilan qoldirildi. Vazifasini bajaruvchi qilib qo'yish kerak. Qolgan 17 tasini shuni tashkiliy viloyat tuman tashkiliy bo'lim alohida nazorat qilasiz.